Okey, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, chiroyli ekan, bitta rasmni olib qo'ying. Ha, qiz tushib qolmasin, ha. Yaxshimi, aka? Yo'q, aka. Rahmat, aka. Charchamang. Aka, shu qiz bilan bitta rasmga olib qo'ying, brat. Tushunmadim, aka. Nimani O'zi olib tushunmadingiz? qo'ydim-ku. Nimani? Yo'q, mana qiz bilan rasmga olib qo'ying. Bu qiz g'alati emasmi, mana o'tirgan qiz rasmga olib qo'ydi, ish oldi. O'zi olib qo'ydi. Zapadlon bitta rasmga ol. Nima kimsiz? Olaman bir. Taniysan O'zi olib qo'ydi, aka. Ha? Ikkilanma, aka. Taniysan bu qizni? Ha, taniyman. Kim, ismi O'zi nima? rasmga olib qo'ydim, o'zi nima kerak jumla qilasiz edi. Maqsad nima? Nima aka? rasmga olib qo'y. Maqsad nima? Maqsad rasmga olib qo'y. Ha, Borni iroda. Keting, aka, вообще. Qayerga ketadi? Rasmga O'zi olib qo'y rasmga deydi. olib qo'ydim-ku sizga. Bu qiz bilan olib qo'ygan. Maqsad nima, aka? Maqsad Rasmga tushish bu, maqsad. Tushmaydi bu qiz rasmga. Tushmaydi. Tushadi. Tushmaydi. Ko'ray, ne olib. Prank et desamchi. Rasmga olib qo'y. Kamera qo'l ko'tarib qo'yasiz. Qara. Ozgina kayfiyatingiz ko'tarildimi, jigar? Aka, yomon qildi. Загрузка bo'lib Videoni postga joylayman, maylimi? Bu yoqda ham kamera bor, qarab qo'y. Qo'l ko'tarib qo'ying bitta kameraga. Просто bu qizni tanimayman, просто kayfiyatinglar ko'tarib keldi. Rahmat, jigar. Videoga like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yamiz.